alhamdulillahi ala okay. ba'da lhamdui imomi navaiy rohmaullohni arbauna navaiya degan uh, kitoblari bor bilamiz mashhur kitob bu uh, kitobni ko'p ulamolar sharhlashgan uh, ulamolar aytadi yuzdan ortiq sharhi bor bu kitobni deb aytishadi arbana navaiy ya'ni o'sha qirq hadis qirq ikkita hadisni keltirgan va undan keyin rajab hanbali rahimulloh u qirq ikkita hadisni elliktaga yetkazib qo'yganlar shu darsimizda inshaalloh alloh taolo qodir qilgancha bu o'sha hadislarni sharhlab boramiz bugungi bizga voqemizga bizni holatimizga muhim bo'lgan hadislar keltirilgan bu, bu, bu kitobda abu xurayra roziyallohu anhudan kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki la tahasadu tanajashu تباغضوا ولا تدابروا ديالا ولا يبع بعضكم على بيع بعض ديالا وكونوا عباد الله اخوانا ولا تحسدوا ديالا حسد قميل بربلانين حسد قميلا حسد بو حرام بو حسد جناح كبيرة مسلم ادم اوزن برادر يجي حسد قلش بجنوح كبيرة رسول عليه الصلاة والسلام كي إياكم والحسد ديالا إياكم والحسد حسدتا وزدارين ساقليلا hasad hasad yaxshiliklarni yevoradi deganlar kama takulun narul katnautob o'tinni olov yeb tugatganidek hasad hasanotlarni odamni qilgan yaxshiliklarini yevoradi deganlar shuning uchun birodarlar musulmonlar bir biriga hasad qilmaslik kerak hasad qilishlik nima o'sha bir unga bir mol berilgan bo'lsa bir yaxshilik berilgan bo'lsa o'sha narsani zavolini o'sha insondan ketishligini nima qilishi xohlashlik o'sha narsani bo'lishligini u odamda o'sha ne'mat bo'lishligini mol bo'lsin nima bo'lsin o'sha narsani xohlamaslik mana bu hasad bo'ladi mana bu hasad bo'ladi mana bu harom bo'lgan narsa bu hasad juda ham katta yomonliklarga musulmonlarni oralarini buzilishlikka olib keladigan narsalardan bir birlariga hasad qilishlik bu juda ham yomon narsa xatarlik narsa ummatga xatarlik bo'lgan juda ham xatarli bo'lgan narsalar shuning uchun odam bu narsaga qattiq e'tibor berishlik kerak agar bir odamni qalbida mana shu narsa topilayotgan bo'lsa mana shu narsa bo'layotgan bo'lsa alloh taologa istig'for aytib alloh subhanah va taologa tavba qilib mana bu ishdan qaytishlik kerak va o'sha hasad kelyaptimi shu holatda o'sha birodarni haqqiga duo qilishlik kerak o'sha birodarni haqqiga o'sha alloh taolo unga qanaqangi ne'mat bergan bo'lsa o'shanga agar hasad qilayotgan bo'lgan hasad qilayotgan bo'lsa bir inson o'sha odamni o'sha birodarni haqqiga duo qilib alloh taolo yana ham yaxshilikni ziyoda qilgin bunga hoyirni ziyoda qilgin deb alloh taolodan so'rashlik kerak shu narsalar bilan insondan hasad ketadi va yana aytadilarki vala tanash deydilar tana ya'ni bayda oldi sotdida bir birlaringni aldamanglar deydidi musulmon odamni aldab sotishlik musulmon odamni aldab bir narsani olishlik bu harom bu va yana aytadilarki valatabadu bir birlaringni yomon ko'rmanglar deydilar bir birlaringga yomonlik qilmanglar bir birlaringga yomon qaramanglar bir birlaringni yomon ko'rmanglar deb aytadilar vala tadabaru deilar bir birlaringdan yuz o'girmanglar musulmon odam bir biridan yuz o'girishligi bu harom bu joiz emas musulmon odam birodaridan yuz o'girmaslik kerak va sizlarni ba'zilaring ba'zilaringni nimasiga savdosini ustiga bay qilmasin dedilar musulmon odam musulmon odamni savdosini ustiga bay qilishligi bu harom bu bu qanaqangi holatda bo'ladi masalan bir narsani olgan bo'lsa a bir narsani olgan bo'lsa bir musulmon odam bir musulmon odamdan sotuvchidan bir oluvchi olgan bo'lsa boshqasi kelib turib o'sha narsani o'sha olgan narsasini man shu narsani arzonroqqa beraman deb turib ustiga bay qioyapti ya'ni bir narsani o'n ming so'mga olgan bo'lsa bag'dan boshqa odam kelib turib o'sha narsani to'qqiz mingga sotaman shu narsani deb turib nima qilyapti bay qilyapti ustiga savdo qilyapti musulmon birodarini ustiga savdo bitgandan keyin savdo qilin bo'lgandan keyin mana bu ham harom bo'lgan narsa bu ham harom bo'lgan musulmonlarni o'rtalarini buzadigan musulmonlarni halokatga yetaklaydigan narsa chunki mana buni natijasida musulmonlarning o'rtasida xilof kelib chiqadi bir birlarini yomon ko'radi bir birlariga yomon gumon qilinadi vakunu ibadallhi ihvana deydilar ey Allohning bandalari birodar bo'linglar deydilar birodar bo'linglar aka uka bo'linglar yaqin bo'linglar deb aytadi Alloh subhanahu va taolo oyatda innamal mu'minuna fa aslihu bayna akhawaykum deydi Alloh taolo Mu'minlar ihva mu'minlar birodar birodar degani ya'ni bir biriga bog'liq degani o'rtasi bog'liq degani birodarlaringni o'rtasini isloh qilinglar deb alloh taolo aytadi birodarlik bu dinni asli biz bu haqida ko'p gapiramiz qancha gapirsak shuncha kam bo'i birodarlik dinna asli agar mana bu asl qilinmaydigan bo'lsa tepasiga qurilayotgan narsalar yaxshilik bilan davom etmaydi balki uzoq turib bermaydi uzoqqa bormaydi bu narsa agar biz oralarimizni mustahkam qilmasak birodarlar o'rtalarimizni yaxshi qilmasak bu narsa uzoq biz turgan holatimiz uzoqqa bormaydi chunki asl yo'q bizda asl yo'q ulamolar aytadiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam madina makkadan madinaga hijrat qilishliklaridan oldin ham muhojirlarni o'rtasini bir birlarini birodar qilib qo'yganlar deyishadi madinaga chiqqanda bilamiz mashhur madinaga borganlaridan o'zi muhojirlar bilan ansorlarni o'rtasini rasululloh alayhissalom nima qilganlar bir birlarini o'rtalarini birodar qilib qo'yganlar shu narsani ustida ular harakat qilgan bir birlariga yordam berishlikda din uchun nima qo'llaridan kelsa nima narsaga qodir bo'lsa ular harakat qilgan chunki mana bu asl bu asl bo'lganligi uchun shariat bu, bu narsaga qattiq e'tibor bergan birodarchilikni yaxshi qilishlik birodarlar bir biriga yaxshi gumonda bo'lishlik mana berigen, de de de, bu narsani shariat qattiq e'tibor bergan bu narsani qattiq ushlagan olloh subhanava taolo aytadikiey iymon keltirgan mo'minlar gumondan uzoqlashinglar deydi gumonni ba'zisi bu gunoh deydi alloh taolo musulmon odam birodar birodarni birodar haqida yomon gumon qilishligi bu gunoh bu bu gunoh bu narsa alloh subhanah va taolo mana bundan saqlaninglar ishtani i̇şte, bu deyapti bu narsadan saqlaninglar deyapti bu narsadan saqlaninglar deyapti bu chunki birodarchilikni o'rtasini buzadi bu jamiyatni ummatni buzadi bu narsa shuning uchun alloh subhanahu va taolo mana bundan qaytargan insonga birinchi bir birodar haqida bir narsa eshitadigan bo'lsa bir kamchilik qilgan bo'lsa xato qilgan bo'lsa birinchi insonga yomon gumon keladi hamma odamda shunaqa bu g'olib holatda yomon gumon keladi shayton yomon gumon olib keladi chunki buni orqasidan ar nima bo'ladi shayton xohlagan narsa kelib chiqadi Birodarlarning o'rtasi buziladi Birodarlarning o'rtasi buzilgandan keyin juda ham katta mafsadalar kelib chiqadi Wala tajassasu deydi alloh taolo josuflik qilmanglar deydi bir birlaringni ayblaringni fosh qilib josuslik qilmanglar deydi josuslik qilishlik ham bu ham musulmon odamni kamchiligini fosh qilib uni aybini fosh qilib uni ayblarini ko'rsatib fosh qilishlik bu shariatimizga zid alloh olloh va taolo oyatda o'zini kitobi qur'oni karimda qaytaryapti rasulloh alayhissalom aytadilarki kim bir mo'minni to'tsa mo'minni aybini yopsa alloh taolo uni qiyomatda aybini yopadi mo'min odamni aybini yopishlik kerak mo'min odamni fosh qilib uni hammaga oshkor qilib uni sharmanda qilmaslik kerak amri ma'ruf nahim munkar to'xtatilmaydi amri ma'ruf nahim munkar qilinadi u birodar agar bir kamchilik qilayotgan bo'lsa xato qilayotgan bo'lsa uni bayon qilinadi hikmat bilan unga bayon qilinadi o'ziga aytiladi tushuntiriladi mana bu qilayotgan ishingiz xato deb lekin buni fosh qilishlik bu shariatga zid bu uni fosh qilib hammaga ko'rsatib sharmanda qilishlik bu narsa yomon narsa bu Alloh subhanahu va taolo kim mu'minni to, to'ssa bir mo'minni aybini to'sa alloh taolo qiyomatda uni aybini to'sadi deb rasululloh alayhisalom aytibdi. mana bu narsalar juda ham ummatni o'rtasini buzadigan va xatarlik bo'lgan narsalar bu narsalarga qattiq biz e'tibor berishligimiz kerak odam bu narsalardan qutulishlik uchun o'zini muhosaba qilishlik kerak o'sha şey gumon kelganda noto'g'ri gumon kelganda o'zini muhosaba qilib bu to'g'rimi noto'g'rimi dalilmi dalillimi bu dalili yo'qmi deb turib muhosaba qilib tekshirib keyin gapirishlik kerak keyin gumon qilishlik kerak dalil bo'lsa haqiqatda qorina bo'lsa hujjat bo'lsa keyin undan gumon qilinadi haqiqatda lekin qorina bo'lmasa gumon unda dalil bo'lmasa u musulmon haqida yomon gumon qilishlik bu juda ham xatarlik hozir oddiy holat bo'lib ketgan birodarlar <laughs> birodarlar haqida bir narsa qilgan bo'lsa o'zi u shunaqaku o'zi u bunaqaku degan yomon gumonlar qilinyapti mana bu juda ham xatarlik narsa rasululloh alayhissalom aytganlarkio'zlaringni gumondan saqlanglar deydilar chunki gumon gaplarni eng yolg'oni ediilar gaplarni eng yolg'on

xato bu musulmon haqida bir musulmon odam haqida bir xabar keladigan bo'lsa u xabarni hozir hech qayerdan kelyapti nimadan kelyapti e'tibor bermay qo'ygan birodarlar o'shani ustiga hukm qurib yuoryapti o'shani ustiga bir musulmon musulmon odam jostan bo'lib ketyapti musulmon odam mo'jiyam bo'lib ketyapti xovorjam bo'lib ketyapti ba'zi bir noto'g'ri qilingan gumonlar uni tekshirib aniqlab keyin u odam haqida keyin o'sha narsa haqiqatda dalillik isbotlik bo'lsa keyin u haqida gumon qilishlik mana bu narsa jamiyatni musulmonlarni o'rtasini buzadi biz o'zimizni muhosaba qilib o'zimizni tekshirib bu oyat hadislarga amal qilishligimiz kerak agar amal qilmaydigan bo'lsak holatimiz juda ham og'ir holatga tushadi olloh subhanava taolo o'zi saqlasin o'zimizni isloh qilishligimiz kerak har bir odam o'zini nafsida ishlashlik kerak o'zini muhosaba qilishlik kerak qilayotgan ishim to'g'rimi qilayotgan bu amallarim to'g'rimi noto'g'rimi gumonim to'g'rimi noto'g'rimi deb o'ylashlik kerak vala tajassasu dedi alloh taolo jositlik qilmanglar deditavabi rohim deydi bir birlaring ba'zilaring ba'zilaringni g'iybat qilmanglar deydi ba'zilaring ba'zilaringni g'iybat qilmanglar bir birlaringni g'iybat qilmanglarsizlarni birlaring o'zini birodarini go'shtini o'lik holatda yeyishingni xohlaydimi bu narsani sizlar karif ko'rasizlar yomon ko'rasizlar yomon yomon ko'rdilaringmi g'iybat ham shunaqa deyapti alloh taolo g'iybatda ham yomon ko'ringlar deyapti musulmon odamni birovga ayblab yomonlab g'iybat qilmanglar deyapti bir bu subhanahu va taolo buni bir o'lik holatda bo'lgan maytan o'lik holatda bo'lgan musulmoni go'shini yeyishlikka barobar qilyapti mana bu narsadan biz jirkanamiz bu narsani biz juda ham yomon ko'ramiz musulmon odamni go'shini yeyishlik juda ham jirkanichli narsa bu G'ibbat ham shunaqa xuddi o'sha g'ibbat g'iybatni ham xuddi shunaqa musulmonni o'sha o'lik holatda go'shtdan jirkangand yeyishlikdan g'ibbatdan ham shunchalik jirkanib uzoqlashligimiz kerak رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا ليسمد الله. كم الله ك إيمان كنترين بوسه جابرسن جابرسن صلى الله عليه وسلم المسلم أخ المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره musulmon musulmonni birodari unga zulm qilmaydi. qiyama. agar zulm qilinadigan bo'lsa bu zulmotlar bo'ladi qiyomat kuni uni haqqi olib beriladi rasululloh alayhissalom e, bir kun ashablarga aytadilar muflis kim deydilar muflis kim deb so'raydilar sahobalar shunda sahobalar aytadiki muflis bu bizning ichimizda moli ham dinori ham dirhami ham bo'lmagan hech narsasi bo'lmagan odam deydili shunda keyin rasululloh alayhissalom muflis dedilar qiyomat kuni keladi qiyomat kuni keladi birovni g'ibbat qilgan birovni urgan birovni so'kkan birovni molini yegan birovni hurmatini to'kkan shu holatda keladi u namoz o'qigan bo'ladi zakot bergan bo'ladi haj amalini qilgan yaxshilik amallarini qilgan lekin birovlarga mana shunaqa zulm qilib kelgan ularni o'sha hasanotlaridan o'sha şey, zulm qilingan odamlarga urilgan tepilgan odamlarga olib beriladi hatto agar yetmasa hasanotlari tugab qolsa bularni yomonliklaridan yuklatilinadi bunga mana bu odam muflis deydi hech narsasi yo'q bu balki birovlarni ayblarini o'zini bo'yniga nima qilingan yuklat uni bo'yniga yuklatilgan birovlarni xatolari kamchiliklari yuklatiling zulm qilinadigan bo'lsa hatto rasulloh alayhissalom haj qilgan deyaptilar u zakot bergan deyaptilar namoz o'qigan deyapti va lekin mana bularni o'sha qilgan zulmotlarini qilgan xato o'sha birovlarni ayblashi birovlarni urishligi shularni barobaiga bularni hasanotlari yaxshiliklari qilgan namozlarini ibodat qilgan o'sha namoz ibodatlarini savoblari olib beriladi hatto tugasa ulardan ularni yomonligidar yuklatiliadiyapti mana bu zulmni nimasi oqibati va uni yordamsiz tashlab qo'ymaydi yordamga muhtoj bo'lganda yordamsiz tashlamaydi kim musulmon odam yordamga muhtoj bo'lsa unga yordam berishlik vojib alloh taolo -e fattaq allohim degan. qodir bo'lganlaringcha taqvo qilinglar degan kim nimaga qodir bo'lyapti bir musulmonga yordam berishlikka nimaga qodir bo'lyapti o'sha narsani qilishlik kerak imkonini sarflashlik kerak agar qo'lida hech narsa bo'lmasa mol Maltomon t mol tomondan imkoni bo'lmasa bir odamga yetkaza olmasa bir odam qiylandi bir odam asir bir odam zolimni qo'lida bir odam kofirni qo'lida deb ayta olmasa duo qilishlik kerak eng kamida duo qilishlik kerak uni haqqiga olloh o'zing najot bergin rasulloh ani deganlar asirlarni ani degan asir degan asirlarni ozod qilinglar degan mana bu buyruq al amr yaqdil vujub amir buyruq vojibni taqozo qiladi asirlarni olib chiqishlik bu vojib har bir odamga harakat qilishligi mana shu narsani ko'rib turibdimi shu narsani bilib turibdimi qodir bo'lgancha nima qilishlik kerak o'sha narsaga harakat qilib o'zi qodir bo'lmasa qodir bo'lgan odamlarga ge yetkazishlik kerak agar unga ham qodir bo'lmasa duo qilishlik kerak eng kamida ularni haqqiga kechay kunduz duo qilib alloh taolo o'zing ularga najot bergin deb so'rashlik kerak imom molik rahimulloh aytadilarki agar deydilar kofirlarni qo'lida bitta asir bo'lsa baytul molni hamma puli sarflansa o'shanga ketadigan bo'lsa sarblanib o'shani kofirlarni qo'lidan olib chiqillar baytul molni hamma puli kessan hamma puli kessan mana bu din bu islom bu mana bunga bizni shariatimiz buyurdi musulmonlar mana shunaqa bir jasad musulmonlar o mashriqda mahrifda bir musulmon ozor chekayotgan bo'lsa azoblanayotgan bo'lsa bilib turib o'sha narsaga harakat qilmagan odam gunohkor bo'ladi u uzoqda bo'lsa ham harakat qilishlik kerak imkonini sarflashlik kerak imkoni bo'lmasa duo qilishlik kerak Mu'tasimni bilamiz xalifa Mu'tasim billa uh, xilofat davrida no RU rumliklarni qo'liga bir asir asira bo'lib bir ayol tushib qoladi haligini xabari Mu'tasimga keladi Xalifa Mu'tasim rumni podshosiga maktub jo'natadi maktubda yozadiki ey kal" deydi ey it deydi mana bu gapim yetib borishligi bilan ya'ni xatim yetib borishligi bilan deydi ozod qil Qo'yib qo'yi deydi mana bu asira mu'minani ozod qil qo'yib qo'yiyubor deydi agar ozod qilmaydigan bo'lsang qo'yib yubormaydigan bo'lsang man bir jaysh yuboraman deydi askar yuboraman deydi avvali sani oldingda oxiri mani oldimda bo'ladi deydi muarrihlar aytadiki o'shanda rumni podshosi xatni o'qiganda motasimni xatini o'qiganda yozgan xatini o'qiganda qo'rqib ketdi deydi tezda ayollariga buyurgan jaysh hozirlanlar degan ayollardan qo'shin qilib o'rtasiga qo'yib haligi asira bo'lgan mo'minani olib borib tezda mo'tasimni oldiga yetkazadi bitta asira mo'tasim uni tanimaydi hech kim bilmaydi uni bu tanishligi bilishligi shart emas mo'minami muslimami tamom uni ozod qilishlik vojib bu uni ozod qilishlikka harakat qilishlik chiqarishlikka harakat qilishlik qo'ldan kelgancha bu musulmonlarga vojib bo'ladi va unga yolg'on gapirmaydi musulmon odam musulmonni aldamaydi yolg'on gapirmaydi kamsitmaydi kamsitib dilini og'ritib past sanab unga yomon muomala qilib yomon ko'z bilan qarab uni dilini og'ritib hahuna va yushiru ila sodrihi rasululloh yani sallallohu alayhi taqvo mana bu yerda bo'ladi deb qalblariga uch marta ishora qilib aytadi taqvo mana bu yerda bo'ladi alloh subhanava taolo oyatda aytgankialloh subhanahva taoloni huzurida sizlarni eng sharaflik eng karamliklaring eng yaxshilaring taqvodorlaring deydi taqvodorlaring deydi biz ollohni huzurida taqvoyimiz bilan sharaflik bo'lamiz taqvoyimiz bo'lmasa bizni nasabimiz xo'ja bo'lishlik to'ra bo'lishlik moli ko'p bo'lishligi bu narsa foyda bermaydi bir kun rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan bo'ladilar oldilarida bir kishi bo'ladi shunda bir odam o'tib qoladi Oldilardagi kishiga aytadilarki mana bu odam haqida nima deysiz deydila shunda u odam aytadiki "Ey, bu odam boy odam agar bu odam loyiq agar sovchi qo'ysa bir qizga bir ayolga sovchi qo'ysa bunga berishadi va bir odamni o'rtasiga tushsa shafio bo'lsa o'rtasiga tushib tushsa ikkita odamni o'rtasiga tushadigan bo'lsa odamlar buni gapini e'tiborga oladi bu e'tiborli odam va gapirsa odamlar quloq tutadi shunaqangi odam deb aytadi va undan keyin boshqa bir odam o'tadi roso alayhissalom oldilaridagi odamga bu odam haqida nima deysiz deganda shunda haligi sahoba aytadiki bu odam kambag'al odam musulmonlarni kambag'al bu odam loyiqki agar bir odamga bir ayolga bir qizga sovchi qo'ysa unga berishmaydi agar o'rtaga tursa ikki kishining o'rtasiga turadigan bo'lsa shafiq bo'ladigan bo'lsa odamlar e'tibor bermaydi unga, qabul qilmaydi va gapirsa gapiga quloq tutmaydi rasulloh alayhissalom shunday aytadilarki mana bu deydilar o'sha kambag'al odamni ko'rsatib aytadilarki mana bu deydilar mana bunga o'xshagan o'sha birinchi boy odamni gapirgan shunga o'xshaganlarni butun yer to'laligichasidan bu yaxshi deydi butun yer to'laligichasidan bu yaxshi deydi ibrat taqvo bilan taqvo bilan qul qora qul ha? bo'lsa ham agar taqvolik bo'lsa u bizdan afzal bo'ladi bizdan aziz bo'ladi bir odam qora yomon kiyimlarda ko'chani hatto tozalab yuradigan ko'chani shupurib yuradigan bo'lsa agar taqvolik bo'lsa u bizdan afzal alloh subhana va taoloni huzurida u bizdan afzal rasululloh ul alayhissalom aytadilarki qancha dedilar o'sha odamlar e'tibor bermaydigan odam bor deydilar ko'cha tozalab yuradi ya'ni qora ishlarni qilib yuradi chang to'zon shunaqa holatda bir gapirsa odamlar e'tibor bermaydi lekin ollohga qasam ichadigan bo'lsa bir narsa bo'ladi deb qasam ichadigan bo'lsa alloh taolo qasamida bor qiladi mana bu taqvo bilan bu narsa alloh olloh va taoloni huzurida eng karamli bu taqvo u taqvo bilan bo'ladi hech kim nasabi bilan obro'yi bilan puli bilan bo'lmaydi ilmi bilan qilayotgan ishi bilan bo'lmaydi taqvo bilan bo'ladi kim taqvo taqvo qiladigan bo'lsa ana shu odam alloh taoloni oldida sharafli bo'ladi musulmon odamga kifoya qiladi yomonlikdan kifoya qiladi yetadi deydilar birodarini musulmon birodarini kamsitishlik mana bu o'zi yomonlik jihatidan unga kifoya qiladi deydi. boshqa yomonligini qilishlik shart emas o'zi yomon bo'lishligiga bu kifoya qiladi musulmon birodarini kamsitishligi dilini ortib uni ayiblar bilan kamsitib yomonlashligi. al-muslima al-muslimi haromun damuhu va va maluhu 'irduhu yomonlashligimusulmonni musulmonga moli uni qoni va uni obro'i erzi harom musulmon odamni molini olishlik musulmon odamni qonini to'kishlik musulmon odamni erzini obro'yini tushirishlik mana bu harom harom bu musulmon bo'ldimi u odam qilayotgan xato kamchiliklari u odamni molini yoki erzini halol qilib bermaydi qachonki o'sha shariatdan chiqadigan bo'lsa keyin shu holatda nima qilinadi unga o'sha shariat bilan muomala qilinadi ki musulmonni مسلمان بولدمه تمام، طيب أونه ماله هم يوقع هر هرام أونه مسلم مالن قليشتكة, قليشتكة انه ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويقيم الله أن أقاتل الناس حتى أن لا إله إلا الله وأن محمد الله ويقيم الصلاة الزكاة فإن فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. ما القتال إنسان لا إله إلا الله و محمد الله va namozni qoim qilgunlariga qadar va zakotni bergunlariga qadar agar shuni qilishadigan bo'lsa la ilaha illalloh muhammad rasululloh deb islomga kirishadigan bo'lsa namozni o'qishsa zakotni berishsa musulmon bo'lishsa mollarini va jonlarini mandan saqlab qolishadi qonlarini saqlashadi saqlashadimn musulmon odamni asli moli harom qoni illa illa islom haqqi bilan bo'lsa olinadi bir odamni o'ldirgan bo'lsa uni o'ldirib qon to'kiladi bir odamni molini olgan bo'lsa molini g'asb qilgan bo'lsa o'g'irlagan bo'lsa undan olinadi islom haqqi bilan bo'lsa olinadi shubhalar bilan har xil gumonlar bilan musulmonni moli halol bo'lmaydi musulmonni joni shubha bilan halol bo'lmaydi aniq dalil bilan isbot bilan keyin halol bo'ladi bihaqqil islom islom haqqi bilan bo'lishligi shubha bilan har xil gumonlar bilan musulmonni moli qoni halol bo'lib ketmaydi chunki asl musulmonni asli moli ham hamma yo'g'i bizga musulmonni musulmonga harom deydi haromlei muslimun mana bu hadisni muslim rivoyat qilganlar mana bu hadisdan biz xulosa qilib aytadigan bo'lsak birodarlar bir birlariga nihoyatda yaxshi munosabatda bo'lishligi kerak yahy bn muaz aytadilarki yahymz aymalardan liyakun mu'mini minka mu'minda sizdan bo'lgan nasibasi sizdan bo'lgan ulushi 3 ta narsa bo'lsin illam tanfa'hu fala deydilar agar unga manfaat bosiz, almeydan, bera olmaydigan bo'lsangiz foyda yetkaza olmaydigan yordam bera olmaydigan bo'lsangiz unga zarar bermangydi mu'minga zarar bermang foyda berishlik qo'lingizdan kelmayaptimi unga zarar bermang va illam tufrihu fala agar uni xursand qila olmayotgan bo'lsangiz xursandchilik unga keltira olmayotgan bo'lsangiz uni g'amga tashvishga qo'ymang g'amga tashvishga qo'ymang Wa in lam tamdahu fala tazunnahu. agar uni maqtamayotgan bo'lsangiz yomonlamang Maqtala maqtay olmayapsizmi musulmonni mu'minni? uni yomonlamang deya mana bu narsa bo'lsin deydilar musulmonni siz ustingizdagi haqqi nasibasi biz ham mana shunaqa bo'lishligimiz kerak birodarlar o'zaro o'rtalarimizda shunaqangi holatda bo'lishligimiz kerak mana bunda inshaalloh maqsad qilgan narsalarimizga inshaalloh erishamiz xuddi salab solihiylar erishganidek salab solihiylarga qaraydigan bo'lsak bir birlariga bo'lgan munosabatlari bir birlariga bo'lgan muomalalari nihoyatda yetuk darajada bo'lgan birodarini haqqini o'zini haqqidan ustun ko'rgan shuning uchun ular izzatga erishdi shuning uchun aziz bo'ldi o'lim holatida ham o'lim kelgan holatida ham birodarim deb ketdi birodarimga bo'lsin deb ketdi mana shunaqa bo'lgan bizni salab solihlarimiz mujohid rohimulloh aytadilarki mujohid bilamiz ibn abbosni shogirdlari buyuk tobeinlardan ibn abbosga uch marta qur'onni o'qib berdim manga tavsirini aytdi deb aytadilar shu kishi aytadilarki sohid man Umar, ibn umarni oldilariga keldim ibn umar bilan birga bo'ldim u kishiga xizmat qilishlikni xohladi deydi ibn umarga xizmat qilishlikni xohladi ibn umar, umar bilamiz abdulloh ibn umar umar ibn xottobni o'g'illari sahoba jalil sahoba rasululloh alayhisalomni oldida qancha bo'lganlar qancha hadislarni rivoyat qilganlar qancha g'azotlarga chiqqanlar qancha dinga xizmat qilgan shu sahobani oldiga keldim xizmat qilishlik uchun fakau kishi manga xizmat qildi deydi sahoba tobiinga xizmat qilyapti man sahobaman man, man katta xizmat qilib qo'yganman rasululloh alayhi alayhissalom bilan katta ishlarni qilib qo'yganman qancha ilmim bor mani xalifani o'g'li bo'lganman man deb o'zlarini ustun qilmagan balki xizmat qilgan xizmat qilgani kelgan odamga balki sahoba xizmat qilgan salab solihiylar shunaqangi holatda bo'lgan ularni o'rtalari mana bu darajaga chiqishlikka harakat qilishligimiz kerak imom ahmad ibn handal aytadilarki 30 yildan beri men deydi imom shofiyni haqqiga duo qilaman haqqiga istig'for aytaman deydi Aymalar mana bizning imomlarimiz yo'l boshchilarimiz. imom ahmad imom shofiy yo'l boshchilarimiz, imomlarimiz bular 30 yildan beri deydilar men nima qilaman deydilar duo qilib haqqiga istig'for aytaman deydi. mana shunaqangi holatda bo'lgan bo'lganar biz ham bularni yo'liga yurishligimiz kerak ularni izidan borishligimiz kerak shunda alloh subhanahu va taolo bizni ham ular erishgan narsalarga alloh taolo muvaffaq qiladi alloh subhanahu va taolo o'zi oyat hadislarga amal qilishlikka hammamizga tavfiq bersin alloh taolo haq yo'ldan adashtirmasin <laughs> <laughs>